Assalomu alaykum, akalar, yaxshimisizlar, charchamasdan. Nexia olib qo'yganmiz, yana legendadan Samarqanddan kelish kuzatib, ancha urinib ketibdi. Buni ham chiroyli qilib haylaymiz. Bunaqangi kirib ketgan joylari bor, chiqarib, qilib zanglab ketib, taylarini kesib, mana bu yonlarigacha chirib ketgan. Xudo xohlasa, bizni kuzatishda davom etinglar. Yozda bo'ying erta bahornikidek. Yoningdan o'taman ataylab atay. Yuzing rangi ro'yi qirmizi olomanikiday. Legendamiz bitta, ancha nurab ketuvdi. Ko'rgan bo'lsalaring, boshida videoda sotishar ekan, bozorga tayyorlab berdik. Kapotlari yorilib ketuvdi, mana bilishlarini ko'rib turishlar, yaqinlashlarini. Kapot sepildi. Modullar yangi qo'yildi. Maytlari chirib ketuvdi. Soy list qo'yib sepildi. Arkalari bilan. Samarqanddan kelishuvdi, akalar. Mana monetlari ham chirib ketuvdi, ko'rgan bo'lsalaring. Kesib o'xshatdik, xudo xohlasa. Ancha ochildi mashina. Akalar, xizmat bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Manzil Toshkent Pitak ko'riydi oldida. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, akalar.